17 oktyabr günü Las Vegas şəhərində təşkil edilən Lomachenko Lopez ortasındakı cəngdən sonra türlü fikirlər yangramaqda. Bu iki sportçı ortasında revanş cəngi boladımı? Hakemlərin xülasəsi haqqoniymi? Və qalıversa nomdor bokscilərin bu cəng haqqındakı fikirləri həm də topgan faydaları köpçülüyün qızıqdırışı təbii. Şindəykən başladık. Siz isə like basıb abunə olmağı unutmayın. Lomachenko Lopez ortasında revanş ötkəzish barası hazırca anaq fikirge gelgenimiz yok. Agar bu hal roy bergende ham, koronavirus pandemiyasından sonra amalga oşadı. Nega ki, jang üçün çiptalar satuvunu təşkil etib fayda olish kerak, dedi har ikki bokschining promotori hisoblanmış Bob Arum. Albatta, jang haqida turli fikirlar aytilmoqda. Menimcha Lopez hammaga raqibidan kuchli ekanini ko'rsatib qo'ydi. Bütün 12 raund davomida u jangni boshqarib borib, haqli ravishda g'alaba erishdi. Avvallari u jang boshidanoq raqiblarini nokautga uchratgani uchun Lopezning o'ziga xos qirralarini ko'rmagan edik. Bu safar u raqibini o'z yo'rig'iga yurgiza olish mahorati borligini ham ko'rsata oldi. Shuningdek, Top Rank promotorlik kompaniyasi rahbari Bob Arum Vasiliy Lomachenkoning harakatlarini tanqid ham qildi. Loma bu jangda yutqazdi. U hech kim kutmagan ahmoqona taktika qurboni bo'ldi. U kech uyg'ondi. U o'ziga kelganda esa musobaqaning yarmi o'tib bo'lgan edi, dedi Arum. Tan olaman, ayrim raundlarda u yutdi, lekin ba'zilarda esa men ustunlik qildim. Musobaqaning ikkinchi bo'limidan boshlab men butunlay tashabbusga ega bo'ldim. Men hakamlarning xulosasiga umuman qo'shilmayman, dedi sobiq jahon chempioniga aylangan Vasiliy Lomachenko. Menimcha Vasiliy Lomachenko 59 kg vazn toifasida faoliyatini davom ettirgani ma'qul. 61 kg'dagi raqiblari unga kattalik qilmoqda, dedi taniqli insider Den Rafael. Shuningdek, u agar shunday bo'ladigan bo'lsa, Loma 59 kg vazn toifasida WBC chempioni Miguel Birchelt va da'vogar Oscar Valdez g'olibiga qarshi ringga chiqishi mumkinligini ham ma'lum qilgan. Brooklyn yana faollashdi. Shahrimizdan yana bir yangi chempion yetishib chiqqanidan xursandman, dedi afsonaviy Mike Tyson. Lopezning g'alabasiga 6,5 ming AQSh dollari tikib, yakunda salkam 20 ming dollarga ega bo'lgan afsonaviy bokschilardan biri Floyd Mayweather o'zining ijtimoiy tarmoqdagi sahifasiga mablag'ning chekini joylashtirgan va yengil g'alaba deya yozib qoldirgan. Ma'lumotlarga qaraganda, MGM Grand'dagi jangda jahonning yangi mutlaq chempioni Teofimo Lopez 12 raund davomida raqibiga 659 ta zarba yo'llagan va ularning 27% nishonga aniq tekkan. Bu borada sobiq chempion Lomachenko esa 321 ta zarba berib, ularning 44% ni raqibiga tekkiza olgan. Mashhur o'rinda eslatib o'tamiz, Vasiliy Lomachenko ushbu jangda 3,250,000 AQSh dollariga ega bo'ldi va uning raqibi Teofimo Lopez esa g'alabasiga qaramasdan avvaldan kafolatlangan 1,5 ming AQSh dollarini qo'lga kiritgan. Biz dasturimiz so'ngida sizlarning fikrlaringizni ham kutgan holda kanalimizga obuna bo'lishni unutmang, deymiz. Omon bo'ling.